Şu yoldan odalaki 7 yıldan buyon o'tadi. Chunki uning tirikchiligi bozor va mana bu arava bilan bog'liq. Arava kasbimi. Arava tarafida shuncha nima qilyapmiz? Tirikchilikka loqta qilyapmiz mana. Qiynalyapmiz. Bizgacha yordam bersa yaxshi bo'lardi bizga. Shu yo'q. Bekar yuribmiz mana. Arava yetalaymiz, uyga ketamiz. Topganimiz hammasi qoraga ketyapti, bola-chaqa boqyapmiz. Bizga hech yordam bersa, ish bo'lsa qilamiz, qilmaydi emas, qilamiz. Kuch-quvvatimiz bor bizda. Zakon ishi qilaveramiz biz o'zi. Avvalda shoratimcha shataroq meniki. Yetkiza olmayapman. Birini qilsam biri yetmayapti, uni qilsa buni yetmayapti. Qaysi biriga yetkazaman? Ishi yo'q, mana yuribmiz, arava yetalayapmiz. Tirichilik qilyapmiz mana. Topyapmiz, yegizyapmiz, katta qilyapmiz mana. Xudoga shukr. Bir kunda qancha topasiz? Bir kunda hech qancha topmayman. Topsam ham uyga ketadi. Bora 40 ming topsa, hammasi ketadi. Hech qancha qolmaydi. Go'sh olsam yog'im yetmaydi, yog' olsam non yetmaydi, non olsam boshqa yetmaydi. Pastayana arva yetilaymiz. Kasbingiz bo'lganmi? Kasbim bo'lgan, lekin u anchadan bo'lmayapti hozir. Shaxsiylik qilardim, o'qimay qo'ydim. Peshonasidagi terni artib ishlab kelayotgan bu insonlar qilayotgan ishlardan hech ham uyalishmaydi va ular halol yo'l bilan oila boqayotganiga chin dildan ishonishadi. Ilojimiz yo'qligidan chiqyapmiz. Zo'r otasi odamlar o'rni beradi. Orini beradi odam. Tilamchilarga 1000 so'm, 200 so'm beraveradi. Biz mehnatini qilamiz. 1 so'm, 1000 so'm, 200 so'm so'rab bizga orini 1000 so'm beradi. Boshqalarga beraveradi, tilamchilarga berishadi. 5000, 10 mingdan berishadi. Bizga 2000 so'm, 1000 so'mdan berishadi. Qancha yuk olib chiqamiz? Mana shu odamlar iloji yo'q, qiynalib pul topyapti. Iloji yo'q, mana bu odamni ham hali nima dedi? Oilasida qiyinchilik bo'lyapti. To'rtta bolasi bor. Mayli, men bittaman o'zimman. Lekin mana bu bola bo'lsa to'rtta farzandi bor. Bittasi yetkizmas, bittasi yetkizdirolmaydi. Ish yo'q. Bizga 300 so'm berishdi uni. Erini o'rnishib, to'kishib orqasidan berishadi. Biz o'zimizning mehnatimizni so'rayapmiz. Bularni tilamchilikni so'raganmiz-ku. Bu to'planib turgan odamlar har kuni shu yerga kelishadi va odamlarning yukini bir joydan ikkinchi joyga 2000 so'mga olib borishar ekan. Dehqonchilikka polsilikka masalan qiziqaman. Bular eng yaxshi kasb bu qulchilik. Qancha topgansiz? Eng ko'p 80 ming yozgida 80 ming topganman-da. Bunda mana hozir yo'q, ular yo'q. U payt sezon bo'ladi-da bizda. Ishi qanday bezadi. Kun kech bo'lgach oila davrasiga yuzi yorug' va pul bilan qaytib boruvchi bizning qahramonlarimizning qora qozoni doimo qaynab turibdi. Ayam birinchi yurtda quvoyish bermaydi. Devoran tuyotdi, hokim aytdi, nihoyat ekan, yordam bermaydi. Og'ir bon hokim ta'o berdi, axir yetar yuraman. Araba berdimi? Bon hokim ta'o berdi, parakora berdi, timona berdi. Axir 40 ming beraman, ikkita o'g'lim bor, uni berin, ham berin, yetti qolmayman. Axir og'ir, saatim og'ir. Oh yo'q, yana 3000 so'm bo'lib qoldi. Axir endi ustadan oshdi. Ustaxonada. Axir qiyin hayotim og'ir. Ishlab ishlardim. Men ikkita pravam bor. Choporlik ham bor, traktorchilik ham bor. O'zi atak kuniga madigarga chiqaman. Qanaqa hayot? Bersin texnika, minamiz, qilamiz ishni. Oylikni bersin, bola-chaqani boqaylik. Oyoq kiyimlardan suv o'tib ketsa ham issiqni issiq, sovuqni sovuq demay bozorga kelayotgan bu insonlarning bir orzusi bor. U ham bo'lsa oila boqish. Ozodbek Sharobiddinov, Ma'ruf Jonkimsanov, Milliy telekanali uchun Andijondan.